Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tek tek deydilar. Nima dedilar? Tek tek deydilar. Yo, hozir boshidan eshitib ko'raman. Tek tek deydilar. Gapirsalaringga o'ylab gapirib yozsanglar, shundilarmi? Nima? Mendan yaxshilik kutmanglar. Nima qilasiz? Zo'r bo'lsam, sendan zo'r bo'laman. Tushundilarmi? Kim bu? Burnim qoqib kelay. Qat'iy nazar. Siz zo'rsiz. Sizda hech kim yo'q bu dunyoda. Siz zo'r, молодец. Voy, Jasur. Bu xola kim? Qaramayman. Jasur aka, man har doim aldaysiz boru. Kim aldadi xola sizni? Bu safar qarang, menga olib bergan narsangizni tilla emas, bu kumushku. Xola sizni kiydirishibdi. Man bu qarang, tilla deb olib berdingiz. Voy, olib berganiga shukur qiling, xola. Tekshirtirsam, bu ham tilla chiqmadi. Ha, Jasur, Jasur. Jasur aka, Ey, Jasur aka yesin sizni. Qachon berasiz sani? Olib berasizmi sani? Jasur aka, iltimos, shu xolani Marsga olib chiqing. Please.